Endi qimmat gamusovый пирожный larni sotib olmasdan, uy sharoitida o'zimiz tayyorlaymiz. Birinchi navbatda muzdek suv hamda jelatinimizni ivitib olamiz. Sut, tuxum sarig'i hamda shakarni shakari erib ketguncha gazga qo'yamiz. Issiqligida ivitib qo'ygan jelatinimiz hamda shokoladimizni solamiz. Alohida idishda qaymog'imizni is tushgunicha ko'pirtirib, shokoladli massa bilan aralashtiramiz. Tayyor bo'lgan massamizni mus uchun mo'ljallangan qoliplarga solib chiqamiz. Yaxshilab qotib olishi uchun bir kechaga muzlatgichga olib qo'yamiz. Ustiga glazuri uchun birinchi navbatda jelatinlarimizni ivitib olamiz. Suv, shakar, qaymoq hamda glyukozani solib, bir xil massa bo'lgunicha gazga qo'yib olamiz. Shakarlari erib ketgach, gazdan olib, ivitib qo'ygan jelatinimizni solamiz. Ketidan tayyorlab qo'ygan shokoladlarimizni solib, issiqligida eritib olamiz. Tayyor bo'lgan glazurimizga xohlagan rangingizni solsangiz bo'ladi. Men massani ikiga bo'lib, qizil hamda yashil ranglarni soldim. Bir kecha muzlatgichda turgan muslarimizni olib, ustiga glazur quyib olamiz. Judayam mayin, ta'mi og'zingizda qoladigan musli пирожный larimiz tayyor bo'ldi. Albatta tayyorlab ko'ring. Yoqimli ishtaha.